Uvayner bilan qanaqa tanishgansiz? Nega boshqalarga qaraganda yaqinroqsiz o'zingiz aytdingiz boya? Klipda birga. Chiqqanmi klip? Ha, eski klipi. Kimi klipi? Yulduz Turdiyevani klipi. Yulduz Turdiyevani klipida Sahif bilan tushgansiz, to'g'rimi? Ha. Bu inson Sahif ekan. Instagramingizda juda ham tez-tez va ko'p gullarni Ha, bildim. Gullarni post qilishingizni bildim. Bu gullar Sahifdanmi? Ne ni sekret? Ma gül yaxshi ko'rishim, gül olishim etajim ni sekret. Yo'q, xo'p, ular kimdan? Oyizli podarka qilmaslar. Qizim mana senga gül. Prosta u ona podarka qiladigan gul emas, o'rtoqlar.